Hop, demek iki kişi bulsayım, bir kişi bulsayım demek başlayayım ha. Vali. Demek. Bilasizmi, ko'pincha insonlarda iki xil qo'rquv mavjud. Ya'ni ba'zi bir insonlar tashqi narsalardan qo'rqadi. Aytaylik, mashinadan, hayvondan, balandlikdan, yuqori tezlikdan va boshqa narsalardan qo'rqadi-da. Mana shu kabi qo'rquvlar tashqi qo'rquvni bildiradi. Ya'ni qachonki siz tashqi qo'rquvingiz bo'lsagina, shunaqa narsalardan qo'rqasiz. Bundan tashqari yana bitta ichki qo'rquv degan tushuncha ham bor. Aynan mana shu ichki qo'rquv insonni ichidan kemirishni boshlaydi. Nima uchun? Chunki ichki qo'rquv hech qachon o'tib ketmaydi-da. Aytaylik, kimdir rad javob olishdan qo'rqadi. Aytaylik, ko'chaga bitta qizni ko'rib qolsa, o'shani oldiga borib gapira olmasligi mumkin. Yoki bo'lmasa xo'jayiniga ishlaydigan xo'jayiniga kirib yoki direktorga shundoq kirib gapira olmasligi mumkin. Nimadan? Bu ichki qo'rquvdan. Shunaqangi insonlar bor, qo'liga shundoq mikrofonni berib qo'ysangiz, qo'rqib qaltirab, rosa ham mazasi qochib qoladi mikrofon ko'rsa. Ya'ni katta odam hech qachon gapirib ko'rmagan, shu uchun ularda bu narsa salgina qiyinroq kechadi. Ichki qo'rquv bilan tashqi qo'rquvning farqi shundaki, ichki qo'rquv bu o'tib ketmaydigan jarayon, ya'ni yillar davomida insonni qiynab keladi. Tashqi qo'rquv esa o'tib ketadigan jarayon hisoblanadi. Demak, tashqi qo'rquv aslida yaxshi hisoblanadi. Ya'ni bizda tashqi qo'rquvdan qo'rqqanimiz uchun hozirda tiriymiz. Nima uchun? Chunki aytaylik, balandlikka chiqamiz-da qo'rqamiz-ku balandlikdan. O'zimizni avaylaymiz yoki katta mashinalarning tezligidan qo'rqamiz, shuning uchun o'zimizni avaylaymiz. Bu tashqi qo'rquvga kiradi, ya'ni tashqi qo'rquv foydali. Lekin ichki qo'rquv esa ko'p narsalarga bizga xalaqit beradi. Olimlarning isbotlashicha, dunyoda o'limdan keyingi o'ringa turadigan qo'rqinchli narsa bu ichki qo'rquv hisoblanar ekan. Ya'ni mikrofonni ushlash, katta sahna oldiga gapirish. Bu statistika holatiga ko'ra ikkinchi o'rinda turar ekan qo'rquv bo'yicha. Eng qiziqarlisi shundaki, mana shu ichki qo'rquvni ham yengsa bo'lar ekan. Bilasizlarmi qanaqa qilib? Mana shu ichki qo'rquvni qanaqa qilib yengishni mana shu videomizda oxiriga aytib beraman. Demak, tushunarli bo'ldimi? Plus bilan qo'yvorsanglar. Demak, tashqi qo'rquvda ko'pchilik biror narsadan qo'rqadigan bo'lsa, aytaylik, itdan qo'rqishi mumkin yoki balandlikdan, tezlikdan qo'rqsa, kimdirlar uni ustidan kulishi mumkin-da? Kuladilar. Yo'q, lekin aslida bu kulgili narsa emas. Inson mana shu tashqi narsalardan qo'rqqanligi bu yaxshi. Ya'ni shuni ketida biz tirik yuribmiz. Ichki qo'rquvni qanaqa qilib yo'q qilish mumkin? Ichki qo'rquvni yo'q qilish bizani ustozimiz Davronbek Turdiyev o'zini aytgan maslahatlari bo'yicha ko'proq o'sha nimani qo'rqsak, o'shani bajarishimiz kerak bo'ladi. Ko'proq bajarganimiz sari o'sha narsa qo'rquvimiz yengillashib ketaveradi. Ya'ni qo'rqmaydigan bo'lib qolamiz. Bitta ishni muntazam ravishda bajara o'rganimizdan keyin. Aytaylik, sahnaga chiqishdan qo'rqamiz, to'g'rimi? Shundoq uyga, o'sha sahnaga qanaqa qilib gapirishni xohlaymiz. Mana shuni uyda mashq qilsa ham bo'lar ekan-da. Yoki bo'lmasa g'alaba kinosi degan tushuncha bor-da. Shuni o'tirasiz-da, vizualizatsiya qilasiz. Mana ko'zlaringizni yumborasiz-da, tasavvur qilasiz. Siz aytaylik, katta sahnaga chiqdingiz, hamma sizni kuzatyapti, sizni oxirgi olqishlar bilan olqishlayapti. Mana shu sizni qo'rquvingizni yengishga katta yordam beradi. Bundan tashqari yana bir ikkita usullar bor. Aytaylik, inson o'zi qo'rqadigan ishni muntazam ravishda qilaversa, o'sha qo'rquvi yengillashib ketaveradi. Shu sabab ichki qo'rquvni yo'q qilish kerak bo'ladi. Ya'ni kimdir ichki qo'rquv borligi uchun gapira olmasligi mumkin. Duduqlanib gapiradi. Bular hammasi ichki qo'rquv oqibatida kelib chiqadi. Ko'proq ayniqsa kitob o'qish kerak bo'ladi. Ichki qo'rquvni yengishga ham inson o'ziga bo'lgan ishonchi ortadi. Hozirgi kunda ko'pchilik insonlarning o'ziga bo'lgan ishonchi yo'qda. Ya'ni o'ziga ishonmaydi. Uverenniy emas. Biror bir ishni qiladi, voy o'xshamay qolsa-chi, bankrot bo'lib qolsa-chi degan tushunchalar bor-da. Yo'q. Просто ishonish kerak. Inson o'zining ichidagi qo'rquvni shundoq yengib, o'ziga bo'lgan ishonchi oshishi kerak bo'ladi.
Ben bu meşhur insanlar, milyarder insanlardan Jack Ma, Bill Gates, yani başka insanlar ko'p aytadi. Yıkılışlı, bu hammasi yaxshi. Yani yıkılgan sari inson yanada ilimli, bilimli bo'lib boraveradi. Qachon siz bitta chuqurga chiqib, nima deydi? Yıkılsangizgina o'shandan tajriba olasiz. Mana shu tajriba sizga hayotingizga katta yordam beradi. Demek ki korkudu yenge şunarlı buldum. Eğer düşünen bu ise şuna plus bilgisini koyarın komentarıya iltimas. Hop. Artık 3 kişi koruyup ne? Normal. Yamamaz. Demek hazır yana bir mucizekor bir narsalar haqida aytib beraman. Juda ham ko'pchilik insonlar hayotini o'zgartirishga yordam bergan narsalardan biri bu Shukronali. Aynan o'zim mana shu YouTube kanalimga ham ko'p aytib o'tganman. Shukronali mani hayotimni qanchalik o'zgartirib yuborganini. Odatda Shukronaliga mana bunaqa aytishmas, aytaylik men Allohga shukr, Allohga shukr deb aytishdan ko'ra ko'proq yozish i o'sha narsani his qilish rosa katta yordam beradi. Ko'pchilik muvaffaqiyatli insonlar aytadi, mening muvaffaqiyatlarimga yetishimning asosiy sababidan biri bu shukronalik deyiladi. Aytaylik sizda ikkita do'stingiz bor. Siz shuna ikkita yangi telefon oldingiz, ikkita yangi telefon. Aytaylik iPhone 8, iPhone 9 telefonlardan oldingiz-da bitta do'stingizga bergandiz, shuni xumrayib, mana iPhone X'im bor, nima qilaman bu telefoningni? Rangi xunuk ekan deb, o'shasi bergan sovg'aga rozi bo'lmadi, nolidi. Ikkinchi do'stingiz esa o'sha telefonni olgandan keyin sizni quchoqlab, minnatdorchilik aytib, rosa xursand bo'lyapti, sizni quchoqlayapti, rahmat aytyapti. Xo'sh, savol. Ikkinchi safar siz o'sha telefonni kimga berasiz? Albatta o'sha ikkinchi do'stingizga berasiz, to'g'rimi? Chunki sizga rahmat aytdi. Xuddi bunaqa hayotda ham xuddi shunaqa-da. Qachonki siz o'zida bor narsaga shuna rahmat aytsangiz, aytaylik kichkinagina narsa, juda ham kichkina, mana bu maska deylik, kichkinagina narsa maskachada. Ko'chaga shusiz yursangiz, aytaylik shtraf solishi mumkin. Tushunyapsizmi? Yo bo'lmasa telefoningiz, uyingiz, qo'lingiz, oyog'ingiz, mana shular hammasiga shunchaki shukronali aytsa bo'ladi. Man hozir masalan o'zimni bloknotimni ko'rsataman. Mana o'zimni daftarim bo'lgan. Mana shu daftarga men yozganman-da. Shukronalikni mana ko'rinarmikan? Mana bu yerdan boshlab yozilgan, chappacha ko'rinyapti. Shukronalik yozilganda hamma nimagaki shukronalik keltirsangiz, o'sha narsa sizni hayotingizga kirib kelishni boshlar ekan-da. Bu narsa menga sezildi. Aytaylik mana shu Toshkentda birinchi kelgan paytimda kvartiramizda sharoiti salgina yaxshiroq emas edi. Keyin kvartiraga shukronali yozgandan keyin boshqa yaxshi kvartiraga ko'childi. Aytaylik noutbukim yo'q edi, noutbukka shukronali yozib, o'sha narsaga erishganimni tasavvur qilib, vizualizatsiya qilib, shuni orzu qildim va uzoq bir hafta anchaga erishdim, Allohga shukr. Xuddi shunaqa, shukronalikni bilasizlar, ko'pchilik insonlar aytadi, nimaga shukronali keltirsam bo'ladi? Bir xil insonlar aytaylik qarzi bor, yoki bo'lmasa hayot o'zi shundoq ham rosa bir qiyinchiliklar bilan o'tyapti-da. Inson oldiga borib shukronalik qilsangiz xuddi sizni ustidan kulganday bo'lasiz-da. Ya'ni qanaqa desam yoqmaydi-da gapingiz. Sen shukur qilmayapsan, shukur qilishing kerak deb aytsangiz yoqmaydi ko'pchilik insonlarga. O'zim tajribamdan kelib aytyapman. O'shanaqa insonlarga bilasizlarmi? Qaranglar. Mani ko'zimizda, ko'zimiz bilan biz hozir mana shu videoni ko'rib turibmiz. Mana bu qo'llarimiz ishlayapti, tushunyapsizlarmi? Ko'chaga yursanglar, ko'rsanglarga. Ba'zi bir insonlar qo'li yo'q, tushunyapsizlarmi? Qo'li yo'q yoki kesilgan qo'li, og'riyapti, ishlatolmaydi, gipsda turibdi. Qachonki o'sha inson qo'li singan paytda o'sha qo'li bor bo'lgan odamga shukronalik qilgisi keladi-da. Oh, qaniydi mana shu qo'llarim bo'lganda deydi. Mana bu ko'zlarimiz ko'rib turibdi. Telefonlardan zo'r ko'ramiz-da, tushunyapsizlarmi? Telefonni zo'r ko'radi ko'zlarimiz. Aqlimiz bor. Aqlimiz bilan misol uchun ish tutyapmiz. Biz insonlarni ichida, mana bu butun mavjudotlarni ichida eng aqllisi, onglisi biz, tushunyapsizlarmi? Boshimizda uyimiz bor. Tinch, issiq joyda uxlayapmiz, issiq joyda uyg'onyapmiz. Kiyimlarimiz bor.
Mana shu narsalarga real shukronalik keltirsa bo'ladi-da. Har kun ertalab uyqudan turganingizdan keyin shuna bitta daftarga, varaqga yoki bo'lmasa telefoningizga shuna olasiz-da, yozasiz. Men nima uchun minnatdorman? Nimaga minnatdorman? Aytaylik, ko'pincha men boshlayman. Men tirik bo'lganligim uchun minnatdorman. Maqsadlarim tomon Alloh menga zo'r-zo'r imkoniyatlarini ochib berayotgani uchun minnatdorman. Telefonim borligi uchun minnatdorman. Kiyimlarim borligi uchun minnatdorman. Hayotingizga nimaga shukronalik keltirsangiz, minnatdorchilik keltirsangiz, o'sha narsa hayotingizga kirib keladi. Mana misol uchun hozir sizga bir maslahatday bo'ldi-da, shuni sinab ko'ring, real ishlaydi. Keyin menga Telegramdan yozib yuborasiz. Biz birinchi marta shukronalik trening o'tkazganimizga shunaqangi zo'r-zo'r effektlar bergandi-da, kimdir necha yildan beri uy olishni orzu qilganda ola olmagan, lekin mana shu shukronalik kursga qatnashganda bir oyda uy olgandi. Tushunyapsizlarmi? Shuning uchun shukronalik masalasiga asosiy mazmunni tushuntirib beryapman-da hozir. Olasizlar mana birinchi ro'yxatga. Aytaylik, mana hozir men sizlarga o'zimnikini o'qib beraman. Bugun yana ko'zlarimni ochib, menga mana shu yorug' dunyoni ko'rishga muvaffaq aylaganing uchun chin qalbdan shukronalik keltiraman. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah deb aytilar. Nima uchun? Bilasizlarmi, shukronalikka nima deyilgan? Mana bu Qur'oni Karimda Ibrohim surasining 7-oyatida aytilganda, kimki shukr keltirsa, albatta ko'paytirib beraman deb. Shuning uchun xonimlar, hayotlaringizga qanaqa narsaga shukronalik keltirsanglar, o'sha narsa sizlarni hayotlaringizga kirib kelishni boshlaydi-da. Shuning uchun har doim minnatdor bo'ling. Biz minnatdorchilik aytishimiz bo'lgan voqealar, hodisalar, ne'matlar bor-ku, bu hayot juda ham cheksiz-da, juda ham cheksiz. Mana bu ongimizda 30 trillionga yaqin hujayralar ishlaydi-da, butun tanamizda 30 trillionga yaqin hujayralar ishlayapti. Tasavvur qilasizmi, har bittasi ishlayapti. Siz uxlaganingizda, siz turganingizda ko'z bilan ko'ra olmaysiz, lekin qo'l, oyoq, mana bu uy, yeb ichayotgan ovqatimiz, atrofdagi odamlar, mana shularning hammasigacha minnatdor bo'lishga arziydi-da. Shunaqa. Demak, bundan keyin prime efirlarimiz ko'p bo'laveradi. Chunki men bu noutbukdan bemalol prime efir qilsa bo'ladi-da, shuning uchun nasib bo'lsa ko'proq prime efirlar qilishga harakat qilaman, tez kunlarda pul va pul qonunlari haqida qilaman. Nonga nasib bo'lsa xudo xohlasa hech bo'lmaganda 30-40 kishilarni qatnashishini kutib qolaman. Demak, bugungi mavzumiz o'zi qisqacha edi. Hammalaringizga ko'rganlaringiz uchun kattakon rahmat. Agar tushungan bo'lsangiz, shuni kommentariyaga 5 raqamini yozib yuboringlar. Keyin xayrlashamiz hammalaringiz bilan. Hammaga kattakon rahmat ko'rganlaringiz uchun, qo'llab-quvvatlaganlaringiz uchun. Demak, shukronalik mavzusi bo'yicha agar kimdadir savol bo'ladigan bo'lsa, shuni Telegram lichkamga ham yozsanglar, yanada batafsilroq tushuntirib beraman. O'zi planimda yo'q edi. 10 kishi, 15 kishini bo'lishini kutgandim, no odamlarni balki ishi bordir, shuning uchun 4 kishi bo'lib qoldi. No mayli, shunisiga ham minnatdorman. Demak, yana bir bor nasib bo'lsa xudo xohlasa, ertaga batafsilroq qilib tushuntirib beraman. Shukronalik nimaligini, pul qonunlarini. Nima qilsa insonga pul keladi? Qachon insondan pul ketadi? Qachon insonga pul keladi? Qiziq mana shu mavzular. Nasib bo'lsa, tez kunlarda aynan mana shu mavzu haqida gaplashamiz. Faqatgina kanalimizga obunachilarimiz soni ko'payaversin. Demak, hammaga kattakon rahmat. Yaxshi dam olinglar, charchamanglar.